Xush kelibsiz. Voy, yana qaytaverasanmi? Mana u yerda. Salom. Salomlashamiz. Bir, ikki, uch. Salom, biz Blackpinkmiz. Salom, Blinklar. Salom, Blinklar. O, to'rtalamiz shunaqa jonli efir qilmaganimizga ancha bo'libdi. Ha, bugun Blackpinkning 10 yilligi. Bizning 10 yilligimiz. Biz 10 yoshdamiz. Rostdan ham juda yoshmiz, hali maktab yoshidamiz. Hali emas. To'g'ri. Bugun kichkina tadbir tayyorladik. Lekin biz juda ko'p odamlarni ko'rishni xohlagandik. Biz bu bizning 10 yilligimiz ekanini juda yaxshi bilamiz va bu muhim kun. Ha, lekin bizda biroz aloqa muammolari bor shekilli. Biz juda afsusdamiz va bugungi kun xursandchilik hamda shodlik o'tkazmoqchi edik. Lekin hafsalasi bir bo'lgan Blinklarimiz oldinda biroz xijolatdanmiz. Sizni yaxshi ko'ramiz, aytishni xohlaymiz. Ha, bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Xo'sh, bugun 10 yillik yubileyimiz ekanligi haqida nima deysizlar? 10 yil bo'ldi. Rostini aytsak, bunga Balki mashg'ulot ishonmayapmiz. o'tgan kunlarimizdan beri. Deyarli 15 yil bo'ldi. To'g'ri, 15 yildan ham ko'proqdek tuyuladi. To'g'ri, bundan ham uzoq vaqt birga bo'lganmiz. Men uchun bu rostdan ham hayotimning yarmi. Haqiqatdan ham yarmidan ham ko'proq. Go'yo hammasi kechgandek juda sog'inchli. Lekin 10 yil juda tez o'tib ketganga o'xshaydi. Ammo shunday bir ibora bor-ku, vaqtincha o'tsa, vaqt ko'z ochib yumguncha o'tib ketar ekan. Haqiqatdan ham 10 yil juda tez o'tib ketganga o'xshaydi. Bunga ishonish qiyin. Bu 10 yilga o'xshamaydi. Bugun ertalab tayyorlanayotgandik, Blackpink qo'shiqlarini tingladim. To'g'ri. Hech narsa o'ynamadingizmi? Blink, biror Blink narsa hammadan o'ynadingizmi? yaxshi tinglaydi. Men Stay va Boyahni tingladim. Va Whistle. Ha, jamgacha bo'lganlarini. Ha, bir davr. Jam yoqadi. Jam, shundaymi? Men uni mashq qilayotganimda ko'p tinglayman. Mashina o'zim yolg'iz haydab ketayotganimda jam qo'shig'ini qo'yib oldim. Mashina haydash juda qo'rqinchli bo'lsa kerak deb hisoblayman. Xavfsiz haydang. Keling, hammaga salom beraylik. Blackpinkni sevaman. Bu 10 yillik yubileyimiz munosabati bilan Blinklarimizni juda ham ko'p tabriklar keldi. Bu meni faxrlantirdi. 10 yil. 10 yil, 10 yil bo'ldi. Lekin jonli efir qilish hali ham biroz noqulay. Jonli efir qilish haqiqatdan ham qiyin. Avvalgi xatolarimiz jonli efirda tayyorgarlikdagi unutishni xohlayman. Menimcha kamerada faqat yuzim ko'rinib turgan. Buni qanday qilasiz? Iltimos, buni o'chirib tashlang. Iltimos, buni o'chiring. To'g'ri qildik. Ancha vaqt bo'libdi. Yanvarda bo'lib o'tgan konsertimizdan beri shunday birga yig'ilmaganimizga ham ancha bo'libdi. Shunday birga yig'ilganimizdan ham ancha bo'libdi. Blinklarni ko'rmaganimizga ham. Uzoq vaqtdan keyin Blinklarga qanchalik chiroyli bo'lib ketganimizni ko'rsatishimiz kerak. Skrinshot qilib rasmga tushib olsak bo'lmaydimi? Qilishimiz kerak buni, qilishimiz kerak. 1, 2, 3. 또 뭐 있지 우리? 또 뭐 있지 우리? 어렵다. 뭐야? 우리 콘서트 때 했었잖아. 이거 재밌. Jenny, agar bunday qilsak, bu hamma uchun juda qiyin. Eski suratlarni ko'rib, xuddi o'sha narsani qilayotgan ekanmiz. Qarasak, avvalgidan deyarli o'zgarmaganmiz. Nega biz bunchalik o'xshash ko'rinamiz? Biz endigina 10 yoshdamiz. 우리 10살. Biz 10 yoshdamiz, biz 10 yoshdamiz. Biz hali maktab o'quvchilarimiz. 너무 떨려서. Juda hayajonlanganimdan ovqat ham yeya olmadim. Bitta krevetka yedim. Bitta krevetkani qayerdan olding? Qanday buyurtma qilib bor yo'g'i bittagina krevetka yedingizmi? 나이스. 다행이다. I love you desam bo'ladimi? 마음껏 말해주세요. 마음껏 말해주세요. Why not? Nega yo'q bo'lsin? Barcha bizni tabriklayapti. Vau, lekin rostdan ham debyutimizga 10 yil bo'libdi-ya. 이게 이제 10주년이 되다 보니까 Yillik ayyomimiz arafasida ilk debyutimiz yoki debyut sahnalarimiz chiqib keladi. 무대들이 많이 이렇게 올라와서 Avistel sahnamiz yoki Bombayax sahnamiz ko'rganimda. 장난 아니야. 너 막 바닥 Hazillashyapman, rostdan ham polda yotib olgandinglar. U shunchaki sakrab yuribdi. 뒤에 우리 얼굴로 뒤에 Bizning yuzlarimiz Bu haykal turilgan haqiqatdan ham haykal. kulgili. O'sha narsani suratga olayotgan paytimiz hali ham esimda. 이게 몇 번 봐도 무서워. Buni necha marta ko'rmayin? Dahshat orqadagi narsani nazarda tutyapsanmi, to'g'rimi? Debyut orqadagi sifatlarimiz odatda shunday suratga olishadi deb o'ylagandim. Rostdan ham shunday qilganmiz. Aslida men uchun bu birinchi tajriba edi. Chunki ular 3D formatda suratga olishayotgandi. Biz rostdan ham juda ko'p terlab, qattiq mehnat qildik. Hazilsiz, rostdan ham haqiqiy ter va mehnat evaziga bo'lgan ter edi. 앞머리 땀이. Cho'lkam terlab ketgandi, ho'l bo'lib qolgandi. 머리 이사가 땀날 정도로 Agar Lisaning Yo'q, cholkasi birga 7 yil terlasa, ishlaganimizdan keyin ham men hamon Lisani cholkasini qanday qilib qimirlamaydigan qilib qo'yishiga juda qiziqaman. 저희가 하고 왔어요. 근데 과연 Men shunday qilaman, qarang. 과했어요. Siring qanday? Bu sir. Bu hazil emas. Raqs hazil emas. Hamma shunday harakat qilyapti, Lisaning cholkasi o'zgarmayapti. Xuddi Legoga o'xshab bir tekis qotib turadi. 앞머리 레고. 앞머리 레고. 잠깐만요. Bir oz kutib tur, Rose. Lego, iltimos, Legodan cholka qilib bering. 만들어주세요 레고에서. Izohlarni ko'rishga harakat qildim, lekin u yerda faqat sevgi izhorlari bor ekan. Menimcha, 질문을 요즘 너무 빨라. Anniversary to the Queen. 빨라. Anniversary. 아, 오케이. 이 틈을 타서. Yaxshi, shu imkoniyatdan foydalanib, Nega, biror syurpriz bormi? Wow, ajoyib. 헐 대박 이거 surprise인데? 헐 대박 이거 bu juda mazali ko'rinadi. 와. Wow. Rostdan ham buni birinchi marta ko'ryapsanmi o'zi? 위험하다고 해서 Lekin muammo shundaki, buni bu yerda qilish juda xavfli. Ular markaz qilib berishadi. 채영이가 다 준비해 주는 거야? 네. Oh my god. Thank you. 진짜. 나 준비. Men hech narsa tayyorlamadim. 선물이야. 저거 Oh my god. 와, 그거는 누가 준비해 준 거예요? 이거는 우리가 준비한 거야. 아, 우리가 준비. 우리가 우리한테. 꽃밭이다 꽃밭. 너무 Bu menga juda yoqdi. 네. 너무 예뻐. Juda chiroyli, ey xudoyim. 블랙핑, 블랙핑. In your area. 화사해졌어요. 우리 생일 축하 노래를 한번 불러볼까요? 생일 축하. Go'zal kun qo'shig'ini aytaylik. 생일 축하. 다 같이. Barchamiz birga. Bizning sevimli Blackpinkimiz. 블랙핑크, 블랙핑크. 생일 축하합니다. 불자, 우리 초 불자. Juda shirin shamol. 우리 초 불자. 없어요. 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 하나, 하나, 둘, 셋. 하나. 누구 입냄새 좋아. Biz 15 yilni birga o'tkazdik. 우리 또 사진 찍을까요? 캡처 Boshqa rasmga tushamizmi? 찍을까요? Yaxshi, yakuniy kadr. 하나, 둘, 셋. 1 2 3. 하나, 둘, 셋. 1 2 3. 하나, 둘, 셋. 오케이. Thank you guys. Thank you. 이쪽으로 주시면 제가 다시 이동. 고마워. 이쪽으로 주셨어요. 고마워. Mana 어, shunday. 맛있겠다. 이따 먹어야지. 이거 좋아했어. 이거 맛있겠다. 이따. 처음 먹어볼래? 이거. Urinib ko'ramizmi? Mazali. So sweet. Only two. Only for you. Faqat siz uchun maxsus. 역시 바뀌지 않았어요. Sening qo'ling shira. U o'zgarmagan. 휴지 주세요. 휴지 주세요. 휴지 주세요. 아, 감사합니다. Thank you everyone to join. Ushbu quvonchli yillik bayramini bizga qo'shilganingiz uchun barchangizga rahmat. Yillik bayramingiz muborak bo'lsin. Bugun ushbu jonli 라이브에 efirga kirgan barchaga 모든 rahmat. 분들을 직접 보지 Sizni bevosita yuzma-yuz ko'ra olmasak ham onlayn ko'rishni shuncha ko'p tabriklay olayotganimizdan minnatdormiz. Onlayn biz rahmat aytmoqchimiz va sizni yaxshi 사랑해요 ko'ramiz. 블링크. Love you guys. 고마워요 모두. Love you guys. 여러분 사랑합니다. 여러분 하츄. 하츄. 끝나버렸어? 하츄. 네. 하츄. 끝나버렸어? 아직 있어? 네. 아직 우리 있어요? 하츄. 아직 있어? 아직 우리 있어요?